Assalomu alaykum azizlarim. Tinchlik omonlikda yana sizlar bilan didor nasib etganidan mamnunmiz. Oilangiz tinch, yaqinlaringiz sog' omonmi? O'g'illarim, qizlarim, xonadonning piru badavlat qariyalari, g'arimat va buvilarning duosini olib yuribsizmi? Yaxshi joylardan ato qilsin. Qo'shkaring bilan qo'sha qarab, o'zingdan ko'pay degan gaplarga qo'l ochib, xayrli niyatlar ijobatini so'rayapsizmi? Kattalarning bilgani bilganda, xoh erkak bo'lsin, xoh ayol, avvalo oila, bola chaqa davrasida baxt to'kis bo'lishini tushunadilar. Keling, bugungi voqeamizni tomosha qilib, keyin suhbatimizni davom ettirsak. Marhamat. Kelganingiz uchun rahmat. Rahmat. Assalomu alaykum. Ko'p yashang. Baxtli bo'ling. Ko'p yashang. Baxtli bo'ling. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Xushvaqt bo'ling. Salomat bo'ling. Charchamadingizmi? Mana bu jon. Aynanay o'zimni qo'g'irchoq kelinimdan. Somsa isitib keling. Xo'p bo'ladi bu jon. Ha, yo'q, yo'q. Ovora bo'lmang. Biz birovga. Uni qaraya. Hind aktrisalariga o'xshaydi, juda go'zal. Sepini aytmaysizmi, sepini? Ha. Xudoga shukr. Kelinim oydekina. Ish qilib qo'sha qarishsin bolam. Bir-birlarga mehr oqibatli bo'lishsin. Aytganingiz kelsin. Baxtli bo'lishsin. Opa, Shokajon ishxonasidagi xo'jayinining qizini olibdi. Qaynotasi bo'yachamish deb eshitdik. Shu gap rostmi? Endi haqiqatdan ham naveram ishxonasida qudam rahbar bo'lib ishlaydi. Shuning uchun ham, bilgani uchun ham. Ha, endi u o'zi tilla yigit. Hamma tomonlama arzigulik. Bunaqa kuyovnichi kunduz kuni chiroy yoqib ham topolmaysiz. Shunga xo'jayini qo'ldan chiqarmay debdi-da. Baxtli bo'lsin yoshlar, iloyim. Opajon, ha o'zi hammani hojatini chiqarib duosini oldingiz. Qaysi qo'shni kasal bo'lsa kechami kunduzmi sizga yuguradi. Bu yoqqa endi rohatda yashang-da, mazza qilib. Aytganingiz kesin bolam. Shokajonni osonlik bilan katta qildingizmi? Yetimligini bildirmadingiz. Endi shuncha mehr berganing bilan baribir ota-onasini o'rnini bosolmas ekansan. Ayniqsa to'y kunlar. Rahmatli ota-onasi tirik bo'lganida boshqacha bo'lgan bo'larmidi. Unaqa demang, opaqa. To'y juda chiroyli, fayzli o'tdi. Xolajon, o'g'lingiz bilan keliningizning umri qisqa ekan, na iloj. Buyog'iga nabirangiz o'zidan ko'paysin. Aytganingiz kelsin. Tinchlik bo'lsin, mayli. Xush kelibsizlar. Rahmat, marhamat. Olinglar, yeb o'tiringlar. Ol bolam. Rahmat, rahmat oldik. Uyat bo'ladi bolam. Mayli, bizga ruxsat. Endi biz bora qolaylik. Bitta duo qiling. Aynan sizlardan kelganingiz uchun rahmat, rahmat bolam. Rahmat. Yaxshilik bo'laversin. Salomat bo'linglar. Aytganingiz kelsin. Buvijon, birpas siznikida o'ynab tursak bo'ladimi? Amalimmi? Yo'ni aylansin bolam. Albatta bo'ladi. Albatta. Shuni ham so'rayapsizlarmi? Dilbarxon qolaverishsin, xo'pmi? Rahmat. Bo'lganimda shunaqa kelin bo'laman. Bolam qolaveraman bilan kuzatib kelaman. Mayli, kelin, yaxshi o'tiringlar. Mana uyingizga boringlar, xo'p? Ertaga chiqasizlar. Bo'ptimi? Yura qolinglar. Oncha g'izo oling. Uchadimi vertolyot? Oh,
Nima qilyapsiz bu jon? Onangiz yana boshladingizmi bola? Tashingiz birga. Oshxonada shir guruch pishirib qo'yganman. Boring yevaling issig'ida. O'qishingizga kech qolmayman, bo'ling. Nima shunaqa qilasiz bu jon? O'zingizga o'zingiz ish topib yurasiz. Keyin Shavkat aka ming'illab meni asabimga tegadilar. Indamaydi, qo'rqmang qizim, indamaydi. Xo'pmi? Sira o'qishga ishga boradigan odam bo'lsanglar, men g'ir bekorchi bo'lsam bola, bering. Alo. Ha, mana xos taksiga chiqyapman. Dekan tekshirsa o'ziga. Hammasini dardi bir. Qo'liga ish tursin bersang, ovoz o'chadi. Shu, shoshmang qizim. Mana buni ola keting. Ola. Nima bu? Somsa, qovoqli. Sahar turib ataylab o'zim pishirganman. Oling bola. Guli xos qaytib qo'raman. Biroq marta o'zim bilan ovqat ko'tarib yurganimni ko'rganmidingiz? Ha, qadamda tayyor kafe, restoran bo'lsa bu jon. Ey bolam, ko'chani ovqati baribir uyinikidagi bo'lmaydi-da. Oling, ichi to'la g'ij-g'ij vitamin. Siz hozir ko'proq vitamin yeyishingiz kerak bola. Men vitamin? Xafa bo'lmang-da bu jon. Qaysi normalni qiz o'zi bilan ovqat ko'tarib yuradi? O'zingiz tushlik yersiz. Alo, Guli, qaysi xonadasiz? Dadasi choyga qarang. Rahmat. Alo. Labbay. Ha, qizim, tuzimisan? Uyingdagilar yaxshimi? Buvijoning, Shavkatjon. Biz ham yaxshimiz. Dadang ham yaxshi. Salom aytyaptilar. Ha, gapiraver. O'tgan kuni olib ketuvdi shekilli. Qancha? Voy, buncha shovqin qayerdasan? Xo'p, gaplashaman. Ha. Tinchlikmi? Tinchlik. Qizingiz qo'ng'iroq qildi. Bildim qizimligini. Nima deyapti? Yana pul so'rayapti. Salonga borgan ekan, ozgina pul yetmay qopti. Bugun salon. Kecha butik. O'tgan kunda restoran. Qachon esini yig'ib oladi buning? Endi hali yoshda dadasi, o'ynab kuladigan payti. Shumshayib uyda o'tirsinmi? Bir uy bekasi bo'ldi. Uyda o'tiradi-da. Juda erkalatib taltaytirib yuborgansan-da shu qizingni. Men nima qilibman dadasi? O'zingiz-ku bitta qizim deb bir umr og'zidan chiqqanini muhayyo qilgansiz. Shunga o'rgangan. Endi bo'ldi, turmushga chiqding. O'z kuningni o'zing ko'rdi, voz kechvarishimiz kerakmi? Dadasi o'zi teng-tengi bilan deganlari bekorga emas ekan. Muattari shu oilaga berib to'g'ri qilganmikimiz? Qanaqa kazo-kazo joylardan sovchilar chiqmadi. O'zimizga mosro odamlarga uzatish kerakmidi? To'g'ri, Shavkatjon yaxshi yigit. Ammo o'ziga to'qroq. Keyin qizimizni mundoq qo'lga olib oladigan, mahkam ushlaydigan kuyov bo'lgani ma'qulmidi? Endi men ham yetdimas. 70 o'ylab qizimni shu yigitga berdim. Shavkatjon yoshligida juda qiynalgan yigit. Og'ir, bosiq, aqlli, sabrli, eng muhimi mehnatkash. Sen o'sha kazo-kazolaring otasini orqasidan kun ko'rsa, bu o'zini harakati bilan yuzaga chiqqan bola. Kuyovning kelajagi bor. Men bunga ishonaman. Ikkinchidan, qizingni shu yurish-turishi bo'lsa, Qutbixonadan boshqa qaynona bir kun ham chidamasdi.
Bir deganda tugunini qo'liga tutqazib orqasiga qaytarib yuborardi. Yoki bo'lmasa muattarni tergaverib adoyi tamom qilardi. Shu kerakmi senga? Qizimiz shuncha yerga bo'lsa ham mana qara, tiq ketmasdan olib o'tirishibdi-yu. Endi qizingiz bunaqa sharoitga o'rganmaganda, oson emas baribir. Shunga gapni ko'paytirma. Bo'lar ish bo'ldi. Undan keyin bilib qo'y. Ular hamchi qizingizni bering deb yalinib yolvorib yig'lagan joyi yo'q. Cho'ka jonni men necha yildan beri bilganim uchun katta boshimni kichik qilib qizimni o'zim beraman deganman. Endi didiyo qilishi kerak yo'q. Undan ko'ra muattarga nasihat qil, yo'lga sol. O'sha xonadonga qaytsin, ko'nsin boriga. Har ikki kunni birida likka-likka uyga kelavermasin. Sen ham ha deganda ma deb pul berishni yig'ishtir. Ko'niksin shunga. Tushundingmi? Bo'ldi, hazillashmanglar. Eshitaman, jon. Boshlandi. Keldingizmi? Mana chiqyapman, hozir. Bo'pti qizlar, jon kam kepti, men surdim. Voy bu, namunchi. Biroz qitsa o'lib qoladimi? Hoziroq o'tir. Kelasi safar. Bugun hech ham ilojisi yo'q. Qachondan beri chimyonga olib chiqing deb yurdim. Hozir davay deb qoldi. Ha, bitta istoklar ekanda. Biz ham boraylik. Yangilik qilasam. Bo'pti qizlar. Mayli. Yaxshi bor. Biz ham turdik-ku, demotir. Qayqa shoshasan, o'tir. Menku mayli. Sen o'kelin qo'shi. Uyingga ertaroq bormaysanmi? Boraman de o'sha. Senlarga mazza. Xohlagan payting xohlagan joyingizga borasizlar. Tergaydigan odam yo'q. Menchi qayerdan ham erga tegdim. Hoy. Hali bu xolva dugonajon. Ertangning farzandli bo'lsang, hech qayoqqa chiqa olmaysan. Qo'ysang-chi, qanaqa bola? O'zi shundoq ham jonimdan to'yib turibman. To'g'risi erimda ko'nglim yo'q. Voy. Nega unaqa deysan? Axir tuppa tuzik yigit bo'lsa, hamma injiqligini ko'tarsa, bir og'iz yomon gapirmasa, o'zi nima xohlaysan, ha? Nimasi tuppa tuzik? G'irt omi, madaniyatsiz. Na odamga o'xshab kiyinishni, na birorta davraga bor o'tirishni biladi. Diskoteka, klub haqida-ku umuman gapirmay qo'ya qoling. Keyin lalaygami, go'lmi? Buvisini etagini ushlab katta bo'lganda men qilsa ham. Ha, shu paytgacha buvisini etagini ushlab katta bo'lgan bo'lsa, endi sen burnidan ip o'tkazib ol. Tarbiyala, aytganingni qildir. Menga qara. Yosh bolamidiki tarbiyalayman. Er degani mujik bo'lsa-da, bildingmi, mujik. O'zichi tegi passi tillagi belasidan ham pastligicha qolar ekan. Ha, rostdan ham o'zida bo'lmasa qiyin. Xo'p, unda nima qilmoqsan? Qayerdan bilay? Menga qolsa bir kun ham yashamasdim. Lekin ajrashishimga dadam ko'nmaydi-da. Ko'nadi. Agar ering bepusht bo'lsa, ko'nadi. Qanaqasiga bepusht bo'lsin? U-ku bepushmasdir. Ammo sen ehtiyotingni qilasan, homilador bo'lmaslikka harakat qilasan. Aybni esa eringga qo'yasan. Uydagilaring 1 yil, 2 yil, 3 yil kutishadi. Oxiri ajrashtirishadi. Tamom va salom. Shu ham muammomi. Telefoningni qo'yib olam. Ol ovqatingga qara. Nega telefon o'chiq? Tinchlikmi kech qilib? Bu balki uydagilarni ko'rib kelaman degan bo'lsa, xayolingizdan ko'tarilgandir-a? Kim biladi, bolam. Ol bolam. Uy telefoni ishlayaptimi o'zi? Qo'ng'iroq qilgan bo'lsa eshitmagandirsiz.
İşle yaptı balam. O katinge kara. Kep kaladı. Abba, kayağı diyorken buluşu mümkün. Kaynatam ki kongur akıp görsen mekan? Yo balam. Ota anasını havatırge koyma. Men hazır geleme. İşten erte kaytıp uydaki ahvalını kurdun. Hatının kunda kunara bir mahalde kırıp gelişini bilseyin var mı? Sen ki uzunlu basıp mamanı yatağı bilen hal kılışın mümkün. Ama gelin tez telini vermeydi. Oyla büzülüp geçişi hiç yapmaz. Kudan bilen ciddi gaplaşmasam bu meyde şekilli. Doktor, hayır diyorum size yapmaz ki. Hayırdır? Bunun farkı var. Ne? Bunun farkı var. Bilme diyeniz. Dugunalarımdan kafede oturduk. Şu ben geçem oturadı mı adam? Ha kongrak kılıp, ogohlandırıp koysa buladı ki. Telefonumu pülü kamagen. Boy bacha xo'jayinimga malol kelmasindi. G'iq etmay yuribmiz. Masmisiz? Muncha mijg'ovsiz. Ozgina. Ozgina oldi xolos. Shundan tragediya yasam endi. Xo'p. Nima? Ovqating sovib qoldi bolam. Nima deyapsiz o'zi? Keling, kiyimlaringizni almashtirib chiqing, boring. Ovqatingizni suzib beraman. Iya, buvi. Bu qanaqasi? Nega endi siz kelinizga ovqat suzishingiz kerak? Nima qipti bolam? U ham charchab kelgan. Shu ham ish bo'libdimi? Nima? Charchab kelgan? Nima qilib charchagan? Maishat qilib charchaganmi? Ey, bo'ldi qilinglar ey. Jonim ketdi, ming'ir-ming'iringlar. Qachon qutulaman sizlardan? Hayolada yürüptü bu kelin ha. Ey Xudoyim. Tezroq kela qolsaydi ya. Ya. Shafqa jonimdan keyin kelsa. Na qiyomat bo'ladi-yu ha. Voy boshim. Voy. Aqarlı bo'lsin. Yeganing dori, ichganing dori. Qayerda edi ya? Ana u kuni Shafqa jonimni qoni bosimi oshib bir qo'rqituvdi. O'shanda bergandim. Xonasiga olib chiqib ketgan bo'lsa kerak. Oh, my God.
Bu yerde nima qilyapsiz? Nega xonamga kirdingiz? Nega narsalarimni tutasiz? Bolam, men nimasi bu? Muattarxon, siz hali homiladorlikni oldini olish uchun dori ichib yuribsizmi? Nima qilaman, nima ichaman? Siz aralashmang. Bu o'zim ishim. Qizim, siz nima qilib qo'yganingizni tushunyapsizmi o'zi? Axir farzand ko'rmagan ayol bu dorini uzoq vaqt ichsa bola ko'rmasligi mumkinligini tushunasizmi? Bepusht bo'lib qolishingiz mumkinligini bilasizmi qizim? Bepusht bo'lamanmi? Bepushtmasmi? Sizga nima? Tug'masam undan nari. Sho'rli Shavkat. 2 yildan beri yangili bo'larmikin deb ilhaq. Birov boladan gap ochsa o'zini qo'yarga joy topolmaydi. Menchi qizim yolg'izgina navaram o'zidan ko'paysin. Hovlilagan uyim bolaga to'lsin deb kechalari duo qilib chiqaman. Qancha orzu havaslarimiz. Menga qarang. Nima sizlarni orzu havasingizlarni deb bolaga o'ralashib o'lib ketaymi endi? Hali yoshman. Mundo hayotni ko'ray. O'ynab kulishga haqqim bormi meni ham? Ayol kishi uchun ona bo'lishdan ortiq baxt bormi? Farzandsiz hayotda-chi? Ma'no bormi? Axir farzandsiz hayot bu hayotmi qizim? Nahotki siz jannatni hidi keladigan gulday gudayni bag'ringizga bosqingiz kelmasa orzu qilmasangiz. Shunaqa hech ham orzu qilmayman. Bola degani sizni Shavkatingizga o'xshagan lalaygan ovsar bo'lsa bolasiz o'tganim yaxshi. Bildingizmi? Alloh kifoya qilsin senga. Boshqa gapim yo'q. Buva? Buvijon? Muattar. Assalomu alaykum. Buvim qani? Ichkaridan shekilli. Chaqirsam javob bermayaptilar, tinchlikmi? Men qayerdan bilay? Qari odam. Uxlab qolgandirlar. Buvi? Buvi!
خیریت بوجان تزومسیز خدا کشکر سالغیز یاشم آدم قرخت واردیز گو کزلارین کرتایب رنگینگن کت قبط بولم من یاشم هن منو قوی بریم بوجان اویز یاشمسیز کیفیت لرز یاشم خدا کشکر بولم خودنین قنقه تزومسیل بولم مادر کیچن اوزده یک اویگه کتگن سیز آستانه ده بیخوش یادکن ایزی کورب قرخ کتدم شو اخوال دیم سیزگی قرمگنگی تتاقب جخل استده یزگی ترسکی چوری باردم بیکار قبسان بلا بیکار قبسان بیت دگبم ایال کشگی هیچ قچان قول کترم لیکن خاتنین کت قالشگی ترسکی بخانه بکن بلا نمگیو نقدیم سبو جا برانگیب بولدم نگی تو زدن مزیز کچپ قالده ای بلا ما شو وقت که چه آیلین بزلمسندم این دمی کلاردم بلا خاتنین قرس لگی گیم اشیاق مس لگی گیم همه سگی چی دسته بولارده حتی که یارم کیچلری کلیش نیم سیندن یاشر بیاردم. بالالی بوسا، اوزه دان تنب تن چپ کت داده دب ویلاردم. لکن کیچگیش. قایزیش، نمکلپت؟ مادر، حامله دار بومیده. داری چی بیرر کن نمه کچه اوز کزم بلن کردم شنیو چنام اکی هلدن بیر بولم بولیش ممکن مست بوه بولیش ممکن مست بولیش ممکن مست ممکن مست بلکی بلکی ادشکن درسیز بوه بلام نمه دیزم ایکم شفاکار بومستم هم سلکم ایلی ایلی خمشیرم هم دارن و فرقی که بارم هم خرخالده افلاس کرست قوی من خاله اونا قدیمه بارم اونا تنچ کوی جنجلدن فایده یا خطا قل دکمه کم بارم خاله نصب قصه خطا خاله سب وزینگ مناسب دیانتلی انصافلی بر جفت خلالین بلن بختلی بولزم بوه خاتن دیگن شونه که بوله دیگن بوسه بویده قد کنم یخشه اونه قدیمه یخشه نیت قل مینگی قره ایورم گه بیشیق انجام لرنه خمه سن آلو کویگم من سومگه ایسم نن چک قابد ارتگه چارسگه چک چک میسم ما بولا خب بوله دیگو جان Thank you.
Familiyasi chiqdimi? Nima? Qayoqqa? Qachon o'tibdi? Nima? Kim? Kim o'tibdi? Muattarga bir gap bo'libdimi? Tirikmi ish qilib? Undan ko'ra o'lgani yaxshi edi. Yo'q, u emas. Meni o'lganim yaxshi edi, bildingmi? Dadas meni qo'rqitmang. Dadas qo'rqitmang. Samarqandga qaytibdimi? Ey, qanaqa Samarqand? Qizing xorijga chiqib ketibdi. 3 kun bo'pti davlat chegarasidan o'tganiga. Hozir. Ketyapman. Qotib kelaymi? Bir cho'michgina. Alo. Muattar, uzr o'rta, boya gapimiz chala qoldi. Ana endi bemalol gapir. O'g'lim uxladi. Hayo, nimani ham gapiraman? Barnodan kutmagandim lekin. Nahot bila turib seni o'sha ixtiloslarga ro'para qilgan bo'lsa. Qaydam. Balki bilmagandir. Hamma ayb o'zimda. Ko'rganing shu bo'lsa o'rta. O'sha yaramaslardan qochib qutilganingga shukr. Biznikiga mehmonga ke. Uyimizni ko'rib ketarding. Rahmat, Hilol. Keyinroq. Shu har kuni shifokorga qatnayapman. Muolajasi sal og'irroq. Nima bo'ldi? Qanaqa shifokor? Ayollar shifokoriga. Tinchlikmi? Shu o'simta paydo bo'pti. Agar dori-darmon ta'sir qilmasa. Yaxshi niyat qil. Xudo xohlasa ko'rmagandek bo'lib ketasan. Balki shapkataka bilan yarashmab ketarsizlar hali. Yo'q, shuncha gapdan keyin. Voy, mayli o'rta, keyin gaplashamiz, o'g'lim uyg'ondi. Kechiraylik. Ha, bilaman. Moldirab har kun yo'llarimga mayus boqasan men emas tun keladi mahsun umid yurdozda yoqasan tunlar o'ta ana qani qani uxlamayaptimi yo'q uxlamayapti yaxshi Qolam etgan bo'lsa yaxshi. Bu jonimni ko'radi. Qani? Qani? Sening to'xtay sabring emara. Oqaverar jilg'asida. Yuragingga gumonlar kirar.
Mana hurmatli tomoshabinlar, guvohi bo'lganingizdek, muattar yoshligi, husn-u malohati otasining davlatiga ishonib, guldek umrini xazon qildi. Shafqatjondek diyonatli, halol, mehnatkash yigitning mehribon buvining qadriga yetmadi. Eng achinarlisi, o'zini onalik baxtdan mosuvo qildi. Yengil hayot ilinjidan uzoq yurtlarga ketyapti. Bunday kaltabillik oqibati nima bo'lishini aqli rosa odam yaxshi tushunadi. Azizlarim, 3 yoki 2 yoki 1 qiz farzandi bo'lib, unga to'g'ri tarbiya bergan, mehr shafqat ko'rsatgan odamga jannat vojib bo'lar ekan. Bu haqda payg'ambarimiz marhamat qilganlar. Sizdan iltimos. Tug'ilganda uyingizni jannat isiga to'ldirgan qizingizning tarbiyasiga boshdan jiddiy qarang. Balog'at ostonasidan nimani o'ylab, nimalarni orzu qilyapti? Kimlar bilan do'stlashdi? Qayerga boryapti? Nazorat qiling. Ayollik saodati nimada ekanini, oila muqaddasligini tushuntiring. Yoki ko'rsatuvimiz qahramoni kabi bebaxt bo'lib qolmasin. Azizlar, shuning bilan ko'rsatuvimizni yakunlar ekanmiz. Sizlarning oilangizga baxt va saodat, tinchlik, xotirjamlik tilab qolamiz. Yana zangori ekran orqali didor ko'rishguncha omon bo'ling azizlarim.